Sen qanday tabibsan, aytgin ey zolim, men qolib har kasga shifolashgan. Yurakka tuzalmas dard hadya etib, qancha og'riq borki barin qalashgan. Sen qanday musavvir, qalaming singur, rang-barang hayotim jilosin buzding. Men seni gullarga o'rab qo'ygum deb, qalbimga eng go'zal yaralar chizding. Aytgin sen qandayin quruvchi bo'lding, sen qurgan imorat hamon bitmagay. Yo baxt qasri edi shunchaki sarob, yoki bu umidlar barham topmagay. Sen qay bir hunarning ustasisan ayt, kimliging qachondir bo'lar muzohir. Lik tasanno aytay derman ofarin, yolg'on oshiq rolin o'ynading mohir.